ettik. Like biz qo'llab-quvvatlab turasizlar barisi. Hammasi bu yerda o'zini ko'rsatadigan buqalarimiz, olib boqishga tayyor variant buqalarimiz, yosh buqachalarimiz. Boqilgan buqalarimiz bu yerda yo'q desak ham bo'ladi. Mana shu tomonga bog'lanib qolardi. Demak, bu yoqqa yo'qmi? Demak, ancha sotilgan. Biz bu atrof qorong'i olib bo'lmaydi, o'shuning video qilib bilmaymiz. Xo'sh, birinchi ilk buqamiz, demak, anchagina yirikroq variant buqalarimizdan bo'yi bosti 1.28, 1.27 atrofiga chiqib qoladigan olib boqishga tayyor variant buqalarimizdan. Narx qancha bo'ladi o'g'i buni? 12. 12 million so'm narx aytilibdi. Bozor bergani ham bo'ldimi? Qancha? 11 mi? 11 million so'm, demak, bozor narx bergan, berilmagan buqalarimizdan. Bormi telefon nomeringiz? Ayting. 97 lik. 080 89 87. Mana buqamiz orqa tomondan ko'rinishi mana. E'tibordan zo'r. Anchagina boqilgan, yana dalshi boqsa bo'ladi mana shu buqamiz boqishga tayyor variant. Demak, 11 million so'mga berilmagan, ozgina qo'shilsa beriladi. Mana buqamiz ko'rinishi. Xo'sh, demak, keyingi buqachamizga o'tamiz. Yosh buqachalarimizdan olib boqishga tayyor variant. Bo'yi bosti 1.25 atrofiga chiqib qoladi mana shu buqamiz ham. E'tibordan zo'rroq. Narx qancha bo'ldi? 8 million bozor berganicha. 7 million 300, 7 million 400 ming so'm, demak, bozor narx bergan, berilmagan buqalarimizdan bu ham mana. Mana ko'rinishi. Orqa tomondan ko'rinishi, e'tibordan bu ham o'rtacha, e'tibordan zo'r desak ham bo'ladi. Buyinlari anchagina yuqoriroq buqamiz. Olasizlar, sizlarga yemga olinadigan variant buqalarimiz. Bormi telefon nomer? 93 lik. 99 lik. 385. 54-13 telefon qilaverasiz, demak, hammasiga narxlari kelishtirib beriladi. Xo'sh, demak, keyingi buqachamiz yo'q, kiyik ekan-ku bu. Qancha aytyapmiz aka? 6.5 million so'm narx aytilayotgan yosh buqachalarimizdan. Demak, bir oy atrofiga quruq qo'shokka, 2 oy bir oy atrofiga quruq qo'shokka keyin bo'linadigan variant buqalarimizdan mana orqasidan ko'rinish. O'rta bo'yli, o'rta badan bo'yi bosti 1.24-1.25 atrofiga chiqib qoladi buqamiz, demak. Bozor qancha narx beribdi? 55, 5 million 500 ming so'm, demak, bozor narx bergan, berilmagan buqachalarimiz ham mana. Mana. Bormi telefon nomeri? Telefon yo'q. Telefon yo'q. Keyingisini qancha aytamiz? Bu ham sizdanmi? 6.5 million so'm, demak, keyingi buqamiz ham xuddi shu agamizga tegishli bo'yi bosti. Buni ham xuddi shu bilan bir xil mana. Ikkalasini bo'yi bosti bir xil. Bunga ham xuddi shunday narx berdilar. Bozor bergan, demak, ikkalasiga ham bir xil. Bo'lsa telefon nomeri qo'ldirardik, yaxshi bo'ladi, yana o'zingiz bilasiz. Xo'sh, demak, keyingi buqachamizga o'tamiz. Bo'yi bosti 1.26 atrofiga chiqib qoladigan buqachalarimizdan qancha aytyapmiz akam? 7 million 200 ming so'm. Bozor bergani ham bo'ldimi? 62 63 6 million 300 ming so'm bozor narx bergan, deb, demak, berilmagan mana bu qachamiz. E'tibordani o'rtacha olib boqsa ham bo'ladi, xohlasangiz quruq qo'shokka ham saqlasangiz ham bo'ladi, xohlasangiz yem olsangiz ham bo'ladi. Ush tayyor bo'lib qolgan bo'yi bosti. Bu ham sizdanmi? Telefon nomeringiz bormi? Aka bozoringizni bersin. Demak, keyingi bu qachalarimiz e'tibordan zo'rroqlari, e'tibordan zo'rroqlar, buyumlari anchagina yo'qroqlar, demak. Ikkita bor, demak, akamizga. Narxlari qanchadan aytilibdi aka bularni? Yo'qmi yo'q narxi? Buqalarni? 9 yo'q mana aka. 9 million eshitmadim-da, o'sha uchun qaytib so'radim. 9 million so'm. 9 million so'mdan narx aytilayotgan buqachalarimiz, demak, ikkalasini ham olib sizlarga yemga olinadigan variant buqachalarimizdan. Mana. Bozor qanchadan so'radi? Narx berdilarmi? Xo'p. Olasizlar, olaman, farqi yo'q. Mana. Obunachilarimizdan, akalarimizdan. Narx bo'lmabdi bozorga olib. 78, 7 million 800 ming so'mdan, demak, bozor narx bergan, berilmagan. Bormi telefon nomeringiz? Ayting nomerni. 99 lik. 568, 72, 79. Telefon qilaverasizlar, demak, akamizga narxlari kelishtirib beriladi. E'tibordan zo'r buqachalarimizdan. Olsa bo'ladi, boqsa ham bo'ladi bularni. Xo'sh, demak, keyingi buqachalarimiz ikki atrofi quruq qo'shokka kiyimga olinadigan variant buqachalarimizdan 6 million so'm narx aytilibdi. Bo'yi bosti 1.22, qizilini, demak, bo'yi bosti 1.24 atrofiga chiqib qoladi. Bozor qanchadan narx beribdi? 10.5 million. Ikkalasi 10.5 million so'm. 5 million 250 ming so'mdan, demak, bozor narx bergan, berilmagan ikkita yosh buqachamiz. Bunisini bo'yi bosti anchagina yirikroq mana bunisini. Bunisi ozgina bo'yi pastroq. Farqi mana shu narsaga. Quyuq uy suyuqga 10.5 million so'm bozor narx bergan, berilmagan. Bormi telefon nomer? 99 lik. 708
9547 telefon qilaverasizlar demak, narxlari kelishtirib beriladi. Assalomu alaykum. Aka, yaxshimisiz? Sog'ligingiz yaxshimi? Xo'sh, demak, keyingi buqachalarimizga o'tamiz. Keyingi buqachamizni ham bo'yi pasti 1.24 atrofiga chiqib qolgan sarqoroq varianti. Buni qancha aytamiz, xo'jayin? Olti yarim bozor bergani ham bo'ldimi? 58 5 800 000 ular ham sizdanmi? Keyingilari ham demak shu xuddi shu akamizga tegishli bo'yi pasti 1.20, mana unisi bo'yi pasti 1.22 atrofiga chiqib qoladi. Bularni qanchadan aytamiz endi? 4 million so'm bunisi. Bunisi ham shunaymi? 5.5 million so'm. 4 million so'mga mana unisi 4 million so'mga bunisi 5.5 million so'm narxi aytiladi. Bozor bergani qancha bo'ldi? 3 million 800 000 so'm demak bozor narx bergan. 4 oy, 3 oy atrofi quruq qoshoqqa kiyimga olsa bo'ladi. Mana unisini yemga o'zi tayyor bo'lib qolgan, olsa ham bo'ladi yemga bunisini. Telefon nomerlaringiz bormi? Xo'jayin, telefon nomeringiz ayting. 99. 99lik. 013. 88-89. 88-89. Telefon qilaverasizlar demak, narxlari kelishtirib beriladi. Bunisini ham olib yemga olsa bo'ladi. Mana o'zi tayyor bo'lib qolgan bu qo'ybas. Ko'ch, keyingi buqachalarimizga o'tamiz. Demak, bo'yi pasti 1.22 atrofiga chiqib qoladigan buqachalarimizdan bu narx qancha bo'ldi? 52 5 million 200 000 so'm narx aytiladi. Bozor berganicha 48 4 million 800 000 so'm demak bozor narx bergan. Mana, uzoqroqdan ko'rinish buqachamiz. Ko'ch, 2 oy atrofi quruq qoshoqqa kiyimga uzi tayyor bo'lib qoladi 2 oy atrofiga bu. Bormi telefon nomeringiz? 99 lik. 505 0288. Telefon qilaverasiz akamizga, demak narxlari kelishtirib beriladi yosh buqachalarimizdan. Xo'sh, keyingi buqachamiz buni olib o'zi yemga olsa bo'ladigan variant buqalarimizdan bo'yi pasti 1.24 atrofiga chiqib qoladi mana bu buqamizni. Olib sirasi yemga olsa bo'ladi mana uni. Sal qo'shoqqa saqlasa ham bo'ladi, o'sha yemga olsa ham bo'ladi. Qancha aytamiz aka? 5.5 million. Bozor berganicha 4.600 000. 4.600 000 so'm demak bozor narx bergan. Mana uzoqroqdan ko'rinish buqachamiz. 4.600 000 so'm bozor narx bergan, berilmagan. Bormi telefon nomer? Bor, bor. Ayting nomer. 99 lik. 709. 0979 telefon qilaverasiz akamizga, demak narxlari kelishtirib beriladi. Xo'sh, demak keyingi aka bozorlaringiz bersin. Keyingi buqachamizga o'tamiz akam, qancha aytamiz? 5 million so'm narx aytilayotgan buqachamiz, bo'yi pasti 1.20. Mana 4 oy atrofi quruq qo'shoqqa kiyimga olinadi bu buqachamiz. Bozor qancha so'radi? 4 million 200 000 so'm demak bozor narx bergan, berilmagan yosh buqachalarimizdan bu. Bormi telefon nomer? Yo'q, bozoringiz bersin. Demak, keyingi buqachamizga o'tamiz. Keyingi buqachamiz bo'yi pasti 1.25 atrofiga chiqib qoladigan, olib boqishga tayyor varianti desak ham bo'ladi mana buni. Agam qancha aytamiz? 6.5. 6.5. Bozor berganicha? Ha? 6 million so'm. Demak, 6.5 million so'm narx aytilibdi. 6 million so'mga berilmagan buqachalarimizning e'tiborini sal to'laroq ana buni mana. Oroq emas, to'laroq uchun. Xo'sh, bormi telefon nomeringiz? 99 lik. 123 32 72. Telefon qilaverasizlar akamizga, demak narxlari kelishtirib beriladi. Bu qachalar qanchadan bo'ldi? Assalomu alaykum. Aka, yaxshimisizlar? Sizlarsiz. Sog'ligingiz yaxshimi aka? Sizlarsiz. 11 5.5 million so'mdan demak. 5.5 million so'mdan narx aytilayotgan bu qachalarimiz e'tibordan o'zi ancha tulishib qolgan bu qachalarimizda mana. 5.5 million so'mdan 11 million so'm narx aytilayapti. Samarqand paroda keyingi savozi. Hammalaringiz bittami? Demak, keyingisi ham xuddi shu akamizga tegishli. Mana unisi ham e'tibordan zo'r orqa old Tiptex. Mana akamiz mana. Samarqand paroda to'lmayapti. Yoshiga to'lmagan bu qochalarimizdan orqasiga e'tibor qilinglar, mana orqasi keng bu qochalarimiz xuddi mana shunday bo'ladi mana. Chor pallavari, o'llim, o'llim bizlarda. 58 5 million 800 000 so'm. Bozor bergani shunday bo'ldimi yo aytilishi? Bozor so'rayapti. Bozor so'rayapti. 58 so'rayaptilar. 62 deyapti. 62, 62 6 million 200 000 so'm narx aytilayotgan bu qochalarimizdan bo'yi pasti 1.25 atrofiga chiqib qoladi, demak 58 5 million 800 000 so'm bozor narx bergan, berilmagan. Akamizga demak 3 ta mana shunday hozir ta. Mana shunday bu qochalardan demak har xil varianti. O'zimizni Messin paroda, Samarqand paroda bu qochalarimizda. Bularga qancha narx berdilar? Qanchaga? 11.5 million so'mga demak berilmagan. O'zi 5.5 dan 11 aytdikmi nima-ku? 11 so'radilar. 11 so'radilar demak, 11. 5.5 million so'mdan 11 million so'm bozor narx bergan, berilmagan. Kimning telefon nomerini qoldiramiz bunga? Bormi telefon nomer? 91 lik. 445 4626 telefon qilaverasizlar demak. Uchtasi mana shunisi anchagina tamga o'tirdi, anchagina sifatli varianti mana shunisi mana.
Töz değil mi? Kengi bu kaçamız böyle bastı böyle 20 atrofuga çıkıp oladığın bu kaçalarımızdan 5 milyon 200 milyon etli o. Ya böyle oldu. Böyle degen de demek 5 milyon 200 milyon savdo bugün verilmeden. Olay mı özü? Ha olay. Bana akamız. Töz satıcı akamız bana şu kişi demek. Hoş, 5 milyon 200 milyon verilmedi. Şuna mı? Verilmedi. Kaç bize veriyoruz? 5 milyon 800 milyon verildi. 5 milyon 800 milyon bize verildi. Bor mu telefon numarası? 4-0-3-5 4-0-3-5 kodu? 91'lik telefon kılıyor aslında demek. Naklar geliştirip verildi. Yoş bu kaçalarımızdan 2 atrofika kuru koşukka ki yemge olsa böyledi bu kaçamız. Hoş demek ki yenge bu kaçalarımız. Bulanı kaç da aytdı omuzaqa? Bulanı 5.5'dan diyor. 5.5 milyon so'mdan narx aytilayotgan 1.20 atrofiga chiqib qoladigan bu qachalarimizdan 5.5 milyon so'mdan narx aytilayotdi mana shu ikkalasi demak. Bozor qanchadan so'radi? 9.5. Ikkalasiga 9.5. 9.5 milyon so'm demak 4 milyon 750 ming so'mdan bozor narx bergan, berilmagan 9.5 milyon. 2 oy quruq qoshoqqa keyin yemga olinadi demak. Hoy, telefon nomeringiz bormi? Ayting. 91'lik. 241 69 29 telefon qilaverasizlar demak narxlari kelishtirib beriladi. Ikkita bu qachamiz ham o'zi xo'sh 2 oy atrofi quruq qo'shoqqa saqlab keyin yemga olsa bo'ladigan variant bu qachalarimizdan bular. Xo'sh demak keyingi bu qachamiz 6.5 million so'm narx aytilayotgan bu qachalarimizdan bo'yi bosdi 126 atrofiga chiqib qoladi. Olasizlar sizlar yemga olasizlar mana bu qachamiz o'sh tayyor bo'lib qolgan bu qachalarimizdan. Bozor qancha so'radi? 57. 57 5 million 700 ming so'm demak bozor narx bergan, berilmagan. Ozgina qo'shilsa beramiz. Bor mu telefon nomerimiz? Yo'q. Akam bozoringizni bersin. Davay, hech nima. Mayli akajon. Xo'sh, demak, keyingi bu qachamiz bu ham olib yemga olishga tayyor variant bu qachalarimizdan. Aka, qancha aytyapmiz? 8 million so'm narx aytilibdi. Bozor bergani qancha bo'ldi bunga? 7 million 200 ming so'm demak bozor narx bergan, berilmagan. Yosh bu qachalarimizdan olib, sraz yemga olinadigan tayyor bo'lib qolgan bu qachalarimizdan bo'yi bosib 27 atrofiga chiqib qoladi bu qachamiz. Bor mu telefon nomerimiz? Yo'q. Akam bozoringizni bersin. Qanchadan bo'ldi? 6.5 million so'mdan narx aytilayotgan, demak, akamizga ikkita bor mana chorpalla variant bu qachalarimiz qanday bo'ladi mana. 6.5 million so'mdan narx aytilayotdi. Ikkalasidan bo'yi bosdi 1.24, 1.23 atrofiga chiqib qoladigan bu qachalarimizdan 2 atrofi quruq qo'shoqqa keyin yemga olinadigan variant bu qachalarimizdan. 5 million 700 ming so'mdan, demak, bozor narx bergan, berilmagan. Qancha bo'lsa beraman? 6 dan bo'lsa ketadi, tamam. 6 million so'mdan 12 million so'm bo'lsa, demak, ana shu ikkita bu qachamiz ketadi mana. Kalasi ham olib boqishga tayyor bo'lgan bu qachalarimizdan, chunki orqalari mana kelishib qolgan. Tip-tekis orqa oldi, tip-tekis ikkita bu qachamiz ham demak. Bormi telefon nomering? Akam bozoringizni bersin. Xo'sh, demak, keyingi bu qachalarimizga o'tamiz. Mana ular ikkalasi ham olib boqishga tayyor bo'lgan. Qancha aytyapmiz aka shuni? Qancha aytyapmiz? Buni xo'sh, demak, keyingi bu qachamiz 8.5 million so'm narx aytilayotgan buqalarimizdan 73, 74, 7 million 400 ming so'mgacha bozor narx bergan, demak, berilmagan. İkolarınız bitti mi? Boşka boşka. 7 milyon 400 bin so'mgacha berilmagan buqalarimizdan olib sraz yemga olinadi. Bo'yi bosdi 1.26 atrofiga chiqib qoladigan buqacharimizdan bu. Mana. Xo'sh, bormi telefon nomerlari? Telefoni tek. 93'lik. Xo'sh. 310. 710. 8111 telefon qilaverasizlar demak akamizga. Mana. Mana bu qachamiz uzoqdan ko'rinish. Olib sraz yemga olishga tayyor variant bu qachalarimizdan bular. Bo'yi bosdi 1.25, 1.27 atrofiga chiqib qoladi. Tayyor bu qachalarimizdan. Otlari qayblojon. Xo'sh, demak, keyingi bu qachamizga o'tamiz. Bu ham olib boqishga tayyor, yemga olishga tayyor variant bu qachalarimizdan orqa oldi tip-tekis. Buni qancha aytyapmiz? 9 million so'm. Bozor bergani qancha bo'ldi unga? 8 million 308 million 400 ming so'm bozor narx bergan, berilmagan bu qachalarimizdan. Mana bu qachamiz. 8 oylik o'sala. Demak, hali yoshiga yetmagan bu qachalarimiz mana. Yosh bu qachalarimizdan. Xo'sh, bormi telefon nomeringiz? Ayting. 93'lik. 127. 0907. 0907 telefon qilaverasizlar, demak, narxlari kelishtirib beriladi.